Assalomu alaykum hamma-hammaga, yaqinlar yaxshimisizlar? Xo'p. Hamma pachti yangi uylarga mana mana shunaqa Akfa yangi kotel qo'yilyapti. Deyarli ko'pchilik yangi uylarda shunaqa qo'yiladi. Bunaqa taqir tuqurlari bilan. Hozir ko'chada minus 12 adashmasam, minus 12 juda ham sovuq. Uylarimiz ham isitgani yo'q, issiqqina emas, ko'chamizdan ham qolishmaydigan darajada sovib ketdi uylarimiz, chunki issiq suv ham, kotel ham hammasi gazga bog'liq. Gazimizning ahvolini ko'rsangiz bo'ladi mana. Toshkent shahar sentri, Chilonzor tumani. Gaz o'lik deb yonyapti. Bu videoni qilishimdan maqsad mana mana bu R01 agar sizlarga duch kelgan bo'lib qolsanglar agar shuni aytib o'tamanki R01 ashibkasi bu gaz davleniyasini yetmasligi sabab shunaqa o'chib yonadi. Nimaga yonyapti bu? Nimaga ishlamayapti? Yoki 01 sabab o'zi R01 yonishining sababi nimada deb boshqa holatlarda ham shunaqa bo'lishi mumkin. İki xil holati bor. Gaz pastligida yoki sistemada, ya'ni gazdan to kotelgacha bo'lgan joyda utechka bo'lishi mumkin. O'shani hisobiga 01 error beradi. Shuni hisobga olib qo'yasizlar, ko'pchiliklar agar bexabar bo'lsa, shu video orqali menimcha o'ylaymanki, o'zingizga kerakli ma'lumotni oldinglar. Like bosib, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar. Va yaqinlaringizga yuborib qo'yinglar. Ko'pchilik agar qidirayotgan, izlayotgan bo'lsa, bu xabar ularga foydali bo'lishi mumkin, manfaatli bo'lishi mumkin. Yana boshqa ashibkalar haqida kanalimizda sekin-sekin chiqarib boraman. Ularni ham tez kunlarda ko'rasizlar. O'ylaymanki, gazlarimiz tez kunda ko'payib qoladi inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.